qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligi doirasida joriy yilning 24-iyun kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kunduzgi ta'lim 1 va 2 o'quv kursi kursantlarining Andijon viloyati ichki ishlar organlaridagi ish o'rganish amaliyoti boshlanishi munosabati bilan boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov rahbarligida uchrashuv muloqoti o'tkazildi. O'tkazilgan yig'ilishda kursantlar, ularning ota-onalari hamda ularga biriktirilgan murabbiylar ishtirok etdilar. Tadbir avvalida mazkur amaliyot O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining hamda boshqarma boshlig'ining tegishli buyruqlari talablari asosida tashkil etilayotganligi, har bir kursantga mutaxassisligi bo'yicha tajribali amaliyot murabbiylari biriktirilganligi aytib o'tildi. Shuningdek, amaliyot davrida ushbu kursantlar ichki ishlar organlari xodimlari oldiga qo'yilgan vazifalardan kelib chiqqan holda huquqbuzarliklarning oldini olish hamda sodir etilgan jinoyatlarni issiq izidan ochishda o'zlarining hissalarini qo'shishlari lozim bo'lishi, ularning amaliyotini sifatli, mazmunli va xavf-xatarsiz o'tkazishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratilganligi ta'kidlab o'tildi. Bundan tashqari uchrashuvda Ichki ishlar vazirligi akademiyasi mas'ul xodimi ham so'zga chiqib, kursantlarning amaliyot davomida ichki ishlar organlariga munosib kadrlar bo'lib yetishishlari uchun zarur bo'lgan bilim va ko'nikmalarni sidqi dildan o'zlashtirishlari lozimligiga alohida urg'u qaratdi. Yakunda akademiyada ta'lim olish jarayonida tengdoshlari orasida o'zining bilim va ko'nikmalarini o'zlashtirishi bilan alohida o'rnak bo'lib kelayotgan bir guruh kursantlarning ota-onalariga tashakkurnomalar tantanali ravishda topshirildi. Uchrashuv muloqotdan so'ng kursantlar uchun Andijon shahrida joylashgan Zahiriddin Muhammad Bobur nomli madaniyat va istirohat bog'ida tashkil etilgan Bobur va jahon madaniyati muzeyiga sayohat tashkil etildi. Ushbu muzeyda kursantlarga shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur hayoti, ijodi va sarkardalik faoliyati aks ettirilgan 500 dan ziyod noyob qo'lyozma asarlar, nodir kitoblar, qimmatli manbalar yaqindan tanishtirilib, ular o'zlarini qiziqtirgan barcha ma'lumotlarga ega bo'ldilar.